Nega nonushtaga chiqmayapsiz? Keling oyijon, hozir ko'rpalarni yig'ib olay. Bo'ling oyijon, nimaga? Oyijon? Nega xijolat bo'ladi? Nega yig'laysiz? Iltimos kelin, meni bu ahvolimni o'g'limga aytmang. Men o'g'limdan uyalaman. Nega uyalasiz oyi? Axir erimni bolaligida ishtonni ho'l qilib qo'ygandi. Axir siz qaragansiz, siz tozalagansiz. Nega endi men juft halolim oyisiga qaramasligim kerak? Oyi, siz hech ham xijolat bo'lmang, xo'pmi? Ma'rifat! Oyijon, turdingizmi? Ha, ha, turdilar. Biz hozir chiqamiz. Siz borib turavering. Oyijon, keling. Yuring. Qo'ying, qaramang hech narsa.